Kelasizmi? Ko'zi xumorima kelasizmi? Sarvili orima kelasizmi? Ko'zi xumorima kelasizmi? Gul badanim, shirin suxanim, sochi sumanima kelasizmi? Mana tez kunda yangi qo'shiq Anvar aka Ahmedovdan, xudo xohlasa o'zbekcha qo'shiq, tojikistonlik mashhur akamizdan, Dilshod Ahmadsho musiqasi, aranjirovka bizniki. Mana Xayrullo Sultonov xudo xohlasa svideniyalarni chiroyli qilib xalqimizga taqdim qilamiz. Anvarjon Ahmedovdan o'zbekcha qo'shiq tez kunda. Rahmat akahoy azizi mo, Afzal aka, Dilshod Ahmadsho akoy mo, Xayrullo aka як суруди o'zbeki барои мо эҷод кардан. Сад ҷаҳон tashakkur. Qalamima yuzlari kulcha, bog'i chamanima kelasizmi?